Bir kunlik seminardan olgan bir dona ilmimiz ham bizni butun hayotimizni, butun biznesimizni o'zgartirishga yetarli bo'ladi. Xayrli bo'lsin. Biz Tojikiston davlatidan sheriklarimiz bilan kelib, forumni mana tugatib ketyapmiz. Tavsiya beraman tojikistonlik tadbirkorlarga ham. Judayam zo'r, kerakli narsa. Biz anchadan beri qidirib yurgan, bilmagan savollarimizga javob oldik. Bugungi biznes forumning birinchi qismidan olgan insaytlarim, yangi bilimlarim juda yam kuchli. Faoliyatimga taalluqli bo'lgan yangi informatsiyalar, yangi ko'nikmalar, yangi bilimlar oldim. O'ylaymanki, ularni natijasi man kutganimdan-da ulkan bo'ladi. Ustozni seminarlarida qatnashgan har bir o'quvchida o'zi kutgandan-da kuchli natijalar bo'ladi. Hammaga tavsiya qilaman, chunki mani o'zimdagi bir martalik forumda qatnashganimdagi natija, kerak bo'lsa, o'zimni biznesimdagi 5 yillik natijani 2 oy ichida oqlab berdi.